Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari va hurmatli obunachilar. Duosi mana yana bitta ishimiz biz nihoyasiga yetdi. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani gunnati berdik. O'zimizning har doimgidek 1-5lik kamin pechkamizni. Xo'p, pechkamiz o'sha turli lista qilingan ikkita uyni o'rtasiga qo'yiladi. Bemalol yarim besh qanotdan ikkitasini qiyinchiliksiz isitib yuradi. Kunlik rasxodi 10 kilo ko'mir bilan 200 har kuni issiq turaveradi. Yo'llar mana o'zimizning har doim fasadni abisovkamizdan foydalangan holatda chiroyli holatda qilib yotibman. Ko'rib albatta bitta layfni bosib qo'yasizlar. Endi oyoq ostida pechkalar turib, mana bunaqa karnaylarni chiqarib, undan keyin qora qurumlar oqib yordanadi. Endi unaqa holat bunda kuzatilmaydi. Bo'lsa, faqat tortadi. Hech qanday tutun qaytarish hit-bit bo'lmaydi, xolos. Pechkamiz mana orqa tarafi. Hozir oldi tarafini sizlarga bir ko'rsatib o'tamiz. Mana bu pechkamizning oldi tarafidan ko'rinishi. Xo'p, oldidan ham bitta duxovkasi bo'ladi. Ya mana lazerda gul qilib qo'yilgan o'txonasi, kuldoni, ikkita yonida gaz uchun joylari bor. Yo'q, gazli joylari bo'lsa, shuni gaz yonida uloq qo'ysa ham bo'laveradi. Xo'p, nomerlarimizni opisanada qoldiramiz. Bemalol telefon qilib zakaz beraverasizlar. Vodiy bo'lib, xudo xolasa o'zimiz hamma yog'ini olib borib, joylarni tayyorlab, ustunlikka qilib beraveramiz. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmanglar.